Assalomu alaykum, traderlar qavmiga yaxshimisizlar? Siz bilan Ali Mardon Qodirov va biz navbatdagi videoni boshlaymiz va odatdagidek dollar indeksdan boshlaydigan bo'lsak, oldingi videoda qilgan analizlarimizni o'zini oqlaganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'rta muddatli va qisqa muddatli trend zonamizni narx yorib o'tgan va qisqa muddatli va o'rta muddatli dollar o'sishini kutayotgan edik. Biz mana qaysi nuqtagacha deydigan bo'lsak, ko'pgina savdogarlarga reaksiya bildirilgan zonani biz kutayotgan edik. Ya'ni mana bu zonamizni kutib oldik va narx unga kelib berdi va maksimum hosil qilib berdi. Ya'ni savdogarlar aynan shu hududni e'tiborga ko'proq yaqin deb olishdi. O'sha evaziga nuqtaga kelgandan keyin o'zidan maksimum hosil qilib berdi. Ammo yana uni yorib o'tmadi. Chunki nimaga? Narx kuchli. Ko'p savdogarlar bu nuqtaga kelgandan keyin o'z bitimlarini yopishadi yoki amalga oshirishadi va savdogarlar ko'pincha bu nuqtani kutishmoqda. Aynan yorib o'tadigan bo'lsa, o'rta va uzoq muddat buqa yo'nalishga aylanish ehtimoli borligini kutishmoqda. Lekin birinchi maksimumimizni hosil qilganligini ko'ramiz va biz yana qaytib mana bu hududga kelishimiz mumkin. Aynan bu hudud bizani yana kalit narximiz bo'ladi. Narx demak biroz yana qaytib mana bu narxni, ya'ni 97-100 narxini biz test qilishimiz mumkin va nimaga kalit narx? Chunki reaksiyalarni ko'ramiz savdogarlar bu yerda. Chunki nimaga o'rta muddatlik bizda flat holat yuzaga kelgan. O'shaning uchun demak biz birinchi maksimumimizni va mana bu nuqtada ikkinchi maksimumimizni ham kutib oldik va uchinchi maksimumimizni ham примерно mana bu nuqtada bo'lishi mumkin va buni yorib o'tadigan bo'lsa biz yana ham ayiq tendensiyani davom etishini ko'rishimiz mumkin. Nimaga? Qo'shimchasiga hozirgi davrda aynan hozirgi Amerika federal qo'mitasida biroz muammolar yuzaga kelyapti. Tramp bilan bo'lgan muammolar, undan tashqari foiz stavkalarini imенно federal zaxira komitetdagi o'sha xodimlar yoki aynan rahbariyatdagilari foiz stavkalari yana ham yil oxirigacha tushirilishini tomonida ekan va undan tashqari unga ko'ra investorlar ko'proq tushirishni kutayotgan ekan. Yil oxirigacha 40 bazaviy punkt tushish ehtimoli bor ekan. Bu esa yana bu aynan texnikamizni qo'llab-quvvatlashi mumkin bo'ladi. Ya'ni bu maksimum yorilmadi. Hali biz buni haqida o'ylamaymiz. Demak biz qisqa muddatli yana qaytib 97-100 ni test qilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ungacha biz shunaqa fikrda qolamiz. Qisqaroq qilib aytadigan bo'lsak, bizda shunaqa tendensiya bo'lishi mumkin. Shunaqa va biz bu narxni keyin test qilamiz. Yorib o'tsa yana sell zonaga harakatlanadi, yorib o'tmasa minimum hosil qiladigan bo'lsa, aynan bu nuqtamizni kuchlilik qilgan bo'ladi va narx yana yuqoriga harakatlanishi kerak bo'ladi. Dars uramiz. Keyingi instrumentimiz funt dollari bo'la qolsin. Funt dollar GBP USD parasi. GBP USD parasi. Demak, GBP USD parasida ham tahlilimiz bor edi. Tahlilimiz bo'yicha o'rta muddatlik trend zonamizni yorib o'tib, ehtimol katta edi. Ya'ni mana bu o'rta muddatlik trend zonamizni narx yorib o'tish kerak edi. Nimaga? Chunki umumiy ma'noda mana 1, 2, 3, 4 va 5-chi tegib qaytishimiz va 6-chi tegib qaytishimizni yorib o'tish kerak edi va kutgan narximiz 1.33 300 ga kelish kerak edi do'stlar. Oldingi videoni ko'rasizlar, aynan o'sha narxni men aytgan edim. Ya'ni mana bu narx belgilab qo'yganman o'zim. 1.33 300 narxiga kelish kerak edi va narx unga kelib berdi. U narxni egalladik va o'zidan nima hosil qilib berdi? Minimum hosil qilib berib, narx yana biroz tepalarga aylanishni xohladi va endi qaranglar. Biz nimani ko'rishimiz mumkin? Bu yerda mana bu narxlarga e'tibor qaratamiz. Hozirgi narx 1.34 200. 1.34 200 da reaksiyalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bir necha marta narx reaksiya bergan va narx aynan shu nuqtaga kelib, kichik time framelarda H1 da maksimum hosil qilgan deb o'ylayman. Maksimum hosil qilib berdi. Bu nuqtaga keldi. Mana aynan 1.34 500 va 200 da maksimum hosil qilib berdi va biz endi nimani kutishimiz kerak bo'ladi? Ya'ni dollar indeksiga ham asoslangan holatda mana bu 1.33 900 va 1.33 ni o'ziga
1.339 va uni test qilishimiz kerak va trendovый zonamizni yuqorida buqa tendensiyasidan shakllangan trendovый zonani test qilishimiz kerak. Ya'ni mana bu trendni, mana bu qismdan shakllangan trendni biz test qilishimiz kerak. Ya'ni narx aynan shu nuqtada, shu hududda savdo qilmoqda ekan hozir. Tak, ko'rayotgan bo'lsangiz, narx kelyapti-da, sekin narx qaytib retest qilib beryapti. Ya'ni shu nuqtada biroz savdo qiladi tabiiyki, chunki zona, muhim zonada savdo qilyapmiz. O'shaning uchun uni yorib o'tish qiyin. O'shaning uchun biz 1.33900 ga kelib va trendovый zonaga kelib minimum hosil qilishimiz mumkin. Yana 1.34200 bilan 500 ni sinaymiz, test qilamiz. 1.34 va 1.34 yozib oling kalit narxlarimizni va buni yorib o'tadigan bo'lsak, biz уже qanaqa fikrga kelamiz? Ложный пробой yuzaga keldi. Demak, biz yana buqa tendensiyasini davom etishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Endi bu birinchi variant. Nimaga? Chunki fundamental ham sababini aytdim. Haqiqatga yaqinroq. Ikkinchi variantimiz esa do'stlar, narx kelib zarb bilan do'stlar, zarb impuls bilan, ya'ni o'sha bugun dushanba, unchalik yangi mikro iqtisodiy ko'rsatkichlar ham yo'q. Zarb bilan 1.33900 ni kelib impuls bilan yorib o'tadigan bo'lsa, bo'ldi. Biz demak ayiq tendensiyasini davom ettirgan bo'lamiz, chunki trend zona yorilgan, ayiq trend shakllangan va yana sell zonaga harakatlanishimiz mumkin. Lekin hozircha biz dollar indeksiga tayangan holatda paka mana bu trend zonani test qilamiz va 1.3900 ni ham test qilib minimum hosil qilishini yoki uni yorib o'tishini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Minimum hosil qilgandan keyin narx 1.34500 ni sinaydi, yorib o'tadigan bo'lsa, yana biz buqaga aylanishimiz mumkin bo'ladi. Sell aktivlashish uchun bizga 1.3977 ni yorib o'tish kerak bo'ladi do'stlar. Bungacha hali sell haqida o'ylamay turamiz. Tak, dars uramiz. Euro USD. Euro USDdagi holatimiz bo'yicha Euro USD ham tahlilimiz bor edi. Euro USD parasida ham o'rta muddat sell zona edi o'tgan hafta. Chunki nimaga? Bizda o'rta muddatli trendovый zonamizni birinchi tegib qaytish, ikkinchi va 3, 4, 5 tegib qaytishdan keyin narx uni yorib o'tganligini ko'ramiz va yorib o'tgandan keyin biz aynan zona belgilab qo'ygan edik, kelish zonasini va u nuqtaga keldi. Ya'ni kelish zonasi nimaga tayinlangan? Mana bu trendovый zonaga, ya'ni bu nuqtadan shakllangan, bu lokatsiyada shakllangan trendovый zonamizga kelish kerak edi. Narx keldi 1.16900 va 1.16300 gacha kelish kerak edi, lekin u nuqtagacha kelmasdan minimum hosil qilib narx qaytish boshlabdi. Va bizda yana uровень shakllandi. Mana bu uровень narx, ya'ni muhim narx shakllandi. Qaysi narx deydigan bo'lsak, mana bu nuqta do'stlar. Bu nuqta reaksiya bergan zonamiz, trendovый zona yorib o'tgan zonalari, ya'ni yorib o'tishdan oldingi harakatlari ham. Va demak, biz shu hududda savdo qilamiz va qaytib do'stlar qaranglar. Ya'ni qaytib yana shu trendovый zonamizni yorib o'tdik. Mana narx mana bu o'rta muddatli trendimiz bor edi. Qaytdik. Yakubi bu retest desak bo'ladi. Откат qilib berdik qaytib trendovый zonaga. Yana uni buzdik. Qisman buzdik va ложный yasaldi. Buni ложный deymiz do'stlar. Aldamchi buzish bo'ldi va narx yana trendovый zonamizni, mana bu o'rta muddatli trendovый zonamizni yuqori qismiga o'tib oldi. Lekin hamon o'rta va uzoq muddatli trendovый zonamizdan, bu ayiq trendovый zonamizdan bo'lsa pastda harakatlanmoqda. Ya'ni tushuntira oladigan bo'lsam, o'rta muddatli buqa tendensiyamizda shakllangan trenddan tepada va o'rta va uzoq muddatli ayiq tendensiyamizda shakllangan trenddan pastda. Demak, biz nimaga urg'u qaratishimiz kerak, e'tibor berishimiz kerak bo'ladi va biz narxga e'tibor qaratamiz. Endi biz aynan kalit narxini 1.17 narxini test qilamiz. Ya'ni narx kelib bu yerda ozgina o'ynaydi va narx uni yorib 1.17 yorib o'tadigan bo'lsa, bo'ldi. Biz mana bu trendni уже aktualligini yo'qotamiz. Mana bu trend уже X bo'ladi. Aktualligini yo'qotib, biz navbatdagi 1.19 va 1.19 dan yuqoriga harakatlanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bizda hozir hafta boshi bo'lgan evaziga, demak biz
ma'lum bir zonalarimizni kutishimiz kerak ekan va o'sha zonalarga reaksiya bergandan keyin fikrlarimizni aniqlashtirsak bo'lar ekan deb o'ylaymanki, 1.17 ga narx qayta ozgina reaksiya berib, mana bu trend aktuallashishi ehtimoli borligini deb o'ylayapman. Ya'ni uni yorib o'tgan, qayta mana bu lozni yasagan va biroz yuqoriga aylanishimiz mumkin. Yana mana bu trendga kelib, buni yorib o'tgandan keyin daraxti уже biz yana ham tepaga aylanishimiz mumkin bo'ladi. Sell uchun do'stlar, sell uchun narx nima narsa bo'lishi kerak bo'ladi? Narx qaytib biz mana bu narxni 1.16854 ni test qilib va uni yorib o'tadigan bo'lsak, demak bu 1.16854 yorilgan hisoblanadi va trend, mana bu trendimiz bo'ldi yorilgan va mana bu trendimiz ham yorilgan emaski, biz dalsha pastga harakatlanishimiz kerak bo'ladi. Ungacha hali sell haqida o'ylamaymiz. Demak, dollar yana parasi. Dollar yana parasi do'stlar, bunda ham bizning tahlilimiz bor edi. Ya'ni umumiy ma'noda bu hal ham nimada ketyapti ekan, o'rta muddatlik flat holatda buni yorish ehtimoli yuqorilashyapti, lekin baribir hali ham flatda o'zini ta'siri bor. Xullas, nima bo'lgan edi? Trend o'rta muddatlik qisqa trendni zonamizdan yorib o'tgan edi. Yorib o'tgandan keyin lozni yasab berdi. Lozni yasagandan keyin, aldamchi yasagandan keyin уже narx mana shu trend yuqori qismiga o'tib, aynan shu nuqtaga qaytib nima hosil qilib berdi? Minimum hosil qilib berdi va bu minimum bu minimumimizni juda kuchli trend shakllanganiga bizga как бы signal berdi va o'sha evaziga biz o'sha oldingi videomizda aynan shu minimumdan va keyingi minimumdan signal olgan edik, tasdiq olgan edikki, yana ham dollar yana o'sishiga, ya'ni navbatdagi narxlar 149.600 va 150 gacha edi, lekin biz o'tgan haftaning o'zida 149.600 gacha narx kelishini уже egallaganligini ko'rdik va narx yana qaytib aynan o'sha flatimizni, anchadan beri kuzatib kelayotgan flatimizni yana o'sha sog'inib qaytib kelib olganligini ko'ramiz. Demak, biz yana flat ichiga kirdik. O'shaning uchun flatni yana test qilamiz. Ya'ni bu deganda qaysi narxlar 148.200, ya'ni o'sha bu kerak emas bizga. 148.200 ni test qilamiz. Narx kelib u nuqtaga keladi 200 atrofida. Ya'ni bu qo'shimcha trend bilan bog'liq bu narx. Mana bu trendimiz bilan bog'liq va narx uni yormasdan minimum hosil qilib yuqoriga ikkita sham yopib beradigan bo'lsa bo'ldi. Biz yana bu tendensiyaga aylanamiz va juda oddiy, narx kelib yana qaytib trend zonamizni yorib o'tadigan bo'lsa bo'ldi. Biz o'sha boshqa tepaga deyarli o'sha yaqin bu hafta tepaga qaytmasdan faqat pastga harakatlanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz dollar yanada aynan va boshqa undan instrumentlarda ozgina neytral pozitsiyani ushlashimiz kerak ekan. Aynan narxlarni belgilab, o'sha kutilgan hozirgi bizning pozitsiyamiz kutilinish pozitsiyada ekan. Undan oldingi videoyimizdagisi o'sha proboy bo'lgan endi, o'sha ko'proq tezroq fikrlab bitimlarni amalga oshirishimiz kerak. Bu yerda endi biroz birinchi pozitsiya tanlab keyin kiradigan vaziyatda ekanmiz do'stlar. Ya'ni 148.200 ni yorib o'tadigan bo'lsa, o'sha bo'ldi, juda oddiy sell, yorib o'tsa minimum hosil qilib beradigan bo'lsa, ba'zi o'rniga aylanishi mumkin bo'ladi. Menimcha, biroz baribir mana yana trendga kelib, biroz yana bu minimumlarimizni test qilishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'p, endi umuman olganda biz hozir o'rta neytral pozitsiyada ekanmiz. Bu yog'iga bu analizlarni yana ham tuzatilishlar va primoy signallar ideyalarni do'stlar meni kanalimga olishingiz mumkin bo'ladi. YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying. Undan tashqari Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Aynan hozirgi tahlillarni, tuzatishlarni, o'zgarishlarni o'tdan siz baxabar bo'lib turishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videoda ko'rishguncha siz bilan Alimardon Qodirov edi. Savdo yo'liga omad, charchamanglar.